Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, qadrdorlar. Bugun 16 avgust haftani juma kuni Andijon avtomashina bozoridaman. Andijon avtomashina bozoridan juda ko'p avtomashinalar so'ralgan edi. Qo'ldan kelgancha imkon darajasida harakat qilaman sizlarga chiroyli videorolik taqdim etishga. Hurmatli obunachilarimiz, sizlarga Avtoelon ilovasini tavsiya qilaman. Videoning opisaniyasida ikkita silka bor. Biri Avtoelon saytiga o'tish, ikkinchisi Avtoelon ilovasini bepul yuklab olish. Sodda, oddiy, tushunarli tuzilgan ilova kirib, bemalol foydalanishingiz mumkin. Xohlagan turdagi avtomashinangizni ko'rib, egalari bilan bog'lanib sotib olishingiz mumkin va bozorlar bilan solishtirishingiz ham mumkin. E'lon berish ham juda ham oddiy, sodda. Avtomashinalarda har xil turlari o'zini tasnifi bo'yicha ajratilgan. Cobalt so'rashgan, Cobalt kichik obunachilarimiz, mana Cobalt oq rangli 2015-yil ishlab chiqarilgan egalaridan. Akamizni o'zlari nomlarida xohlasa muammo bo'lmaydi. 2015 ikkinchi paysi. Salondan boshlaymiz. Чупаемс. Ленонан поликча завод скучи хол. Бар. Асалом. Газла қўйилган экан, консерв, АБС, гидравлика. Ҳаммаси тайёр. Бир тараф ишлинган жой краска. Шопир тараф, а? Ichiga o'tmagan. Krelon o'zimi? Ha, nasha edi, xolos, nasha edi. Ha, bo'ldi, ozgina ekanda. Bir tomondagingizga polni tushunibmiz. Hop, salonni ko'rsatib o'tdim. Hop, 111 ming probek. Faqat shu joyda o'zi kraska ekan. Dokument tomon bo'lmasa yo'q. Yo'q, bo'lmasa yaxshi. Biz nomimizda. Narx aka? 900 ming, ya, biz ozmas, shu beramiz. Kam bo'ladi. Kam bo'ladi, kelishamiz-da. Yo'li bilan qilib berasiz aka. Barter narsangiz qanaqa? Yo'q, faqat naq. Naq. Jentrega bo'lsa barter qilmaydi. Jentrega bo'lsa barter. Qora bo'lsa. Bo'ldi, gaplashib olinadi bir qator. Yaqinroqlar aytib qo'ysiz. Narxini. Ana yozmas, gaplashamiz. Kelishingiz oson bo'ladi. Men telefon qilasiz. Bo'ldi, gaplashinglar aka. Ha. Navbatdagi Cobalt ko'rib o'taylik. Cobalt so'rashgan obunachilarimiz diqqat bilan kuzatib boringlar. Ma'qul kelgan avtomashina bo'lsa, telefon qilib bemalol sotib olishingiz mumkin. 2015 yili oq rangda bunisi ham. 3-chi pay, 2-chi pay esa aka. 2-chi pay esa. Konsener ABS gidravlika 1.5 motor, Gentra Nexia 3 ulaki bilan bir xil. Gidravlikalari ham bor albatta. Balonlar yaxshi. Radial. 185-75 14-likdan. 2-chi pay esa qulayligi yaxshi. 5421. Zavodskiy chexol. Polik. Yo, polikcha tashlashmagan. Qoplamani o'zida. 2015 aka. 15. Pul nech pul aka? Akamizda. 2015 aka 5000 yurgan. 5000 xolos. Gaz qo'yilmagan. Zavodskiy holatda turibdi mashina. Mana zapaska. Chizig'i bor, yangi. Aka 2015. Kraska urilgan, qirilgan joylari toza, xudo xolasa. Yilga nisbatan kam yurgan. Turgan mashina ekanda aka. Narxi nech pul? 9250. 9250. Kami bo'ladi aka. Zavodskiy holatda turibdi hozir. Polikchi xollar qilib olinadi, gaz qo'yiladi, boqishga ko'ra. Qancha atrofda kelishlar aka? Kelishamiz. 9 bastirtadim? Yo'q, yo'q. 9 deb aroqdami? 9 atrofda deb qo'ysak-chi aka. Olaveradi. 9 atrofida ketadi. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Qanaqa? O'zingiz nomingizda. Xohlasa o'tkazib olishadi, xohlasa generalni qilib beraverasiz. Hurmatli obunachilar, egalarini navbatdagi Cobalt'imiz ham bog'lanib ko'ringlar, qiziqishgan obunachilarimiz. Kelishda muammolar bo'lmaydi, dokumentlarda ham muammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olishadi. Cobalt Stanley'dan so'rashgan kichik obunachilarimiz bo'lsa, mana Cobalt Stanley. 2013 ishlab chiqarilgan edi. Xo'p, 1.5 motor, konsener, gaz tayyor. Gidravlika. Kraska joylari kapot, qanot. Oldi qanot, a? Shu taraf, shopir taraf. Shopir tarafda. Balonlar o'rtacha. 195 ga 65 15 ligidan. Stanley Cobalt. Chexol holati, polikcha qoplama. Polichi xol qilinadi mashinani. Bir qator polichi xol qilinsa, akkuratni saqlanadi salon. Media tizimi zavodga ko'tarib turibdi. 200 ming oshiqroq yurgan, hozir ko'ramiz.
217 ming. Arqada mana. Gazi 90 talik ko'rindi deb o'ylayman. Zapaskan ochmaymiz, chunki buni narsa bor ekan, zapaskan ko'rsatib o'tmaymiz. Zapaskan bor aka. Ochayotmadi zapaskan. Xo'p, 2013 200 ming osh probegda. 217 ming. Olda taraf kapotda qanotda ozgina kraska bor. Dokumentlarda muammosi yo'q. O'z nomingizda. Narx qanaqa aka? Narxini 7800 dollar deyapmiz, 7400 dollarga beramiz. 7400 atrofida ketadi. Ha, 7400. 7 dan ozgina o'tib gaplashilsa-chi aka. 50 so'm yo'q, bu ham bo'lsa beramiz. 7000 kami bor deb qo'yaman aka. Yo'q. 7400 dan kami bor. Ha, 7400 gacha yo'l qo'yib bera olamiz. Bo'ldi, 7400 kami bor, gaplashiladi aka. Nasiya barterlari qanaqa? Yo'q, naqd sotamiz. Na, naqd bo'lsa bo'lanish bo'ladi. Bera olamiz. 5-10 kunga ketadi. 5-10 kun atrofida nasiya qilib beriladi. Kobitlarda davom etamiz. Avtomat karobkaligidan so'rashgan bunachalarimiz bo'lsa, mana bunga qiziqinglar. Oq rangdagisi. Yilaki 2015. 4-chi pays avtomat karobka. Kamchiliklar yo'q, xolasi. ABS, gidravlika, gazlargacha qo'yilibdi. Sidinalar ham sidin. Sidina podagriklar bor bularda. Balonlarni ko'rib qo'ysak, sakadiska balon 205 ga 65 15 lik Shiroki katta balondan sakadiskalar bilan bilan. Aha. Nexondan. Mana yumshoq balondan aka. Kraska joylari qanaqa endi? Kraska toza. Toza. Petno ham tushgan yo'q. Toza. Probegi? 82 ming. 82 ming probegda. Dokumentlarda muammo yo'q aka. Dokumentlarda muammosi yo'q, xudo xolasa. Toza mashina balonni ko'rsatib o'tdim. Salonga o'tamiz endi. Zavodskiy chexol, tagi linonim bor, lekin linonim qilingan, polichasi tashlangan, illyuminator bu joyda, avtomat karobka richak. 2015. Media tizim o'ziniki zavodskiy. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Bagajdan ko'rsatib o'taylik, aka. Ana bagajimiz. Xo'p. 90 talik gaz. Shamezal bitta nomer beraman. 90 talik gaz. Qani zapaska bor mana zapaska. Tishlari yaxshi lekin zapaskan. Ha, olam boshqa bo'lgan ekan. Yo'q. Men navorota bu. Er haliga nima deydi? Bu 16 dan chiqqan ravonlar. Bu Chevrolet. Xo'p, 2015, 85 ming probeg. 82 ming probeg. Kraska yo'q, xudo xolasa toza emas. Narxi aka? Narxi 9600 deyapti. Kamiga beramiz. 9600 kam bor. Qancha atrofiga kelishlar aka, yaqinroq aytsangiz? 9300 dollarlarga berib beramiz. 9300 lar atrofida ketadi. 9 pastda bitmaydi mana atroflarida. 9300, lekin ozgina o'tib berasiz. Yo'q, qachon 9000. To'xtaydi. Bo'ldi, 9300 to'xtagan. Dokumentda muammosi yo'q. Yo'q, hamma yoqqa joyida. Xohlasa o'tkazib olishar, xohlasa domenizgacha qilib beriladi. Shuning hozir ko'pchilik o'tkazib olasin degan shart bilan sotishyapti. Shunga bir so'rab qo'yamiz. Endi sharoit shunaqa bo'lsa, genalarni qilib turishaveradi. Nasiyaga so'rab qolsa, ozgina yetmay qolgan joyiga. Chipchi yetmay qolsa bera olamiz. Bo'ldi, sharoit qilib beriladi. Ha, sharoit qilib beriladi. Kobitlarda davom etamiz mana. Uzoqroqdan bir ko'rsatay. Qaytdi. Ha, ha. Oldi kaput. Mana shunday petno. Mana shu yerda, mana shu yerda. Shu joyda o'zi. Narsa tushib ketgan. Yo'q, yurgizib yuborganda mo kiriklar g'irim bo'lib qolganda mana qayer yangi qo'yib qo'yildi. Ha, kiriklar almashdi, yangi bo'ldi. Bo'ldi. Kaput o'zi qoldi. Xo'p, 2015 aka. 134 ming probeg. Yevro kansenerlari bor. Kansener gazlargacha bor ekan. Faqat kamchiligi shu ABS yo'q xolos. Gidravlika gaz, mana kansener. Hadoyda chiqimlar yo'qmi aka? Balonlar o'rtacha. 205 70 14 lik. 14 lik Cherokee'si. Yumshog'i. Xo'p. Linonim bor. Chexol zavodskoy. Holati. Magnetofon media tizim. O'ziniki turibdi disklik. Xo'p, mana gazimiz. Zapaskamiz joyida mana zapaska.
komplekti bor-a. 2015 100 ming oshiq yurgan. Narxi aka? Narxi 83 deyapsiz, shu o'tib beraman. 8200 kam bu. 8 pasi bitadi, xudo xolasa. Ha, 8 da chetasi. Yo'li bilan qilib berasiz. Yo'li da qilib. Dokument muammosi yo'q. Yo'q, buni ham notariusda qursan oradi. Notariusdan ish beradi. Nasiyasi bormi aka? Yo'q, nasiyasi yo'q. Naqdi. Ko'p tebalanib yuboradi 5-6 kun. Bo'ldi. O'zimizdan biratan. Bo'ldi. Dokument borasida muammo qilishmi yo'q? Yo'q, bey. Xudo xolasa. Dokument borasida o'ylanmasa bo'laveradi. Xo'p, 8000 kam bor deb qo'yamiz aka kelishlari. 8200 kam bor deb. 200 kami bor. Bo'ldi. 2019 Cobalt so'rashgan bilan chiramiz bo'lsa, mana yangi Cobalt, oq rangdagisi. 2000 qancha yurdi aka? 700. 2700 yurdi xolos. 2019 birinchi paysasi. Yaqinda salondan chiqqan, yurgani ham ko'p emas. Xo'p, 1.5 motor. Har doimgidek Cobaltlar aka. Konditsioner yo'q, birinchi paysasi chunki gazlashmagan, zavodskiy holatda. O'zgarish yo'q. Salonda bu shunday zavodskiy o'zingiz. Qoplamasi, bo'likcha, chexoli. Keliyapsizmi? 2763. 2019. Nafaskalar tushmagan, kraska yo'q xudo xolasa. Yangi holatda. Narx qanaqa ekan aka? 9.5. 9.5 kami bor. Dokumentlarda bormi bo'lmaydi? Yo'q. Xohlasa o'tkazib olishadi, xohlasa nominatsiya qilib beraverasiz. Tamin, dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Qancha atrofda kelishlar aka? Kelishaversinchi kelishamiz. 9 atrofida bo'ladimi? Kelishaversinchi, qilsan shunga qarab gaplashamiz. Bo'ldi, qancha 9 ming atrofi deb qo'ysam, shunga qarab gaplashiladi-da. Bo'ldi, 9 ming atrofida yana kamini qilib berasiz. Xudo xolasa. Ravon brendidagi Cobalt so'rashgan bilan chiramiz bo'lsa, 2017-ga 2018 Ravon brendida. Ikkinchi paysi Euro varianti. Ravon brendi. Bu ham tayyor gazlar qo'yib qo'yilgan, konditsionerlar bor ishlaydi. ABS-lari, mana gidravlikasi. Muammolari yo'q to'g'ri xudo xolasa. Chiqimlari yo'q. Hamma yo'q joyida. Kraska ham yo'q dedingiz-a? Toza. Jildlari ham toza. Mana ular yaxshi, katta qo'yilgan ekan-a. 215 ga 60 16 ligidan katta shiroki yumshoq balon. Yumshamcha yamalarni ham bilintirmaydi. Bilintirmaydi. Mana salon. Gazoncha polik, qoplama, chexol. Mana media tizim. 70800 yuribdi. 17 ga 18. Yaxshi holatda Cobalt. Euro variasi so'rashgan bilan chiramiz, qiziqib ko'rasizlar. Ikkili bir kontrollar ham aytafon. Hop, kraski petnosi yo'q. Toza. 70000 oshiqroq yuribdi. Yo'q, 70000 yurgan. 8000 shunaqa. Bagajda ko'rsatib o'taylikmi, to'g'ri? Mana. Aytib o'tganimizdek, mana gazi. Ko'rsatib o'tsa, mana 90 ta elementdan. Zapaskani ham ko'rsatib qo'yamiz, zapaskani ham. Mana zapaska. Zapaska ham yaxshi holatda ekan. Xo'p, narxi nechta bil, to'g'ri? Narxini 10 ming so'm deyapsiz. Endi kelishtirib beryapti. 10 ming kami bor. Kami bor. So'rashadi kamini. Kelishiladi. Kelishiladi. Qancha atrofida endi kelishsak bo'ladi? Ha, buni shu 9.5 atrofiga bo'lsak bo'laveradi. 9.5 atrofida ketadi. 9.5 atrofida ketadi. Hozircha xaridorlarimiz ashyo 9.1 deb so'rab turibdi, bermay turibmiz, 9.5 ga beramiz. 9 dan jichcha qo'shib gaplashyapti, berganingiz yo'q. Berganim yo'q, lekin 9.5 ga beramiz. Mo'jali 9.5. Mo'jali. Mo'jali 9.5. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Hamma yoqi joyida. Hammasi joyida. Demak, tamini sanqib beraverasiz. Xohlasa o'tkazib olishadi. Qaysi tomoniga olsa shu yurib bo'ladi. Hali sharoitga qarab. Yelenet. 18. Bog'lanib ko'ringlar. 2017 ga 18, 70 ming yurgan toza holatdagi Euro 2 Cobalt. 2018. 2018 aka. 34 ming probek. Kraskasi toza. Kraskalar yo'q, petlovji ham yo'q. Ikkalasi gaz va yumshoq baloni bor. Aha, 4-paysi avtomat korobka. Mana razvodkasi, 4-pakanini italyanski metal, mana detektor, konditsioner, ABS, gidravlika hammasi bor. 1.5 motor, 34 ming probegda. Petno ham tushgan yo'q, xudo xolasa. Sakadiska balon. Nexon balon, qimmat balon. 205 ga 65, 15 ligi, shiroki katta. 3-4 paysa diskalardan. 4-paysa avtomat korobka rechek. Media tizim. Zavodskoy turibdi mana 34115. Zavodskoy chexolda. Polik chexol. Yo'q, polik chexol. Zavodskoy qoplama bo'ldi. Xo'p.
Ha Gazımcan. Ana gazımız. Xo'p, 90 tali metan. 2018 zavodskoy. Holatda mana. Yangi zapaska. Chiziqlari o'chmagan zapaska. Narxi qancha? 11300. 11300 kam bo'ladi. Yo'li bilan qilib berasiz. Ha. 11 pasi bitadi aka. 11 da atrofida beramiz. 11 atrofida deb qo'yamiz-a. Xo'p. Xo'p, bunisi oxirini aytaman. Bunisi endi stalnoy. Bunisi nima? 16. Bu 16, ikkinchi paysi. Yozib bor, kraskasi toza. Kraska toza deyshti buni ham balonlar. O'rtacha 15 lik ekan. 205 ga 65, 15 lik. Stalnoy. Chexol zavodskoy. Qoplama bu ham poli chexollari yo'q. Maytafon pioner qo'yishibdi. Ko'plik qimmat maytafon pionerda. Qobil stalnoy ham chiroyli bo'ladi, buni ko'rasizlar. Ha, propan ekan bu. Konditsioner, ABS, gidravlika, propan balon. Propan ko'rib o'tamiz. Xo'p, mana. Tabletka propan. Tabletka propan zapaska nima? Xohlansangiz metan qo'yib olinaveradi. Dabavka bo'ladi. Kalitni joyiga qo'yib qo'yamiz, kalitni. Agrivlargacha bor. O'n olti, 94 million kraskasi toza, propan gazi bor. Propan gazi ko'rib o'tdik. 9200 kami bo'ladi aka. Yo'li bilan qilib berasiz? 9200 bog'lanish bo'ladi. Qora rangdagi kobit so'rashgan obunachilarimizdan bor edi. Yozishgan edi qora rangdagilardan bo'lsin deb. Ko'ringlar. 2015 yili. Ikkinchi paysa Yevro varianti. Petnoy ham yo'q. Toza xudo xolasa. Benzinda ekan aka. Probeki qancha edi? 95. 95 ming probek. Mana konditsioner. Gidravlikasi, ABS yo'q ekan. Podagrivatel. Aha. Silindrlar siydi. Siydi. Gaz qo'yilmagan. Balonlar yaxshi. 205 ga 65, 15 lik yangi balon. Dokumentlarda ham mos yo'q aka. Poli chexol holati, zavodskoy chexolda. Maytafon 95300 probek. Kraska yo'q, xudo xolasa, petno sem yo'q deyshti. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Gaz qo'yib olinadi aka, bitta poli chexol qo'yib olinadi. Narxi aka? 8,5 ming. 8,5 kam bo'ladi. 8lar pastda bitib qolami? Yo'q, tepasida. 8 atrofidachi. Tepaloqda bitadimi? Bo'ldi. 8,5 kam bor, bog'lanib so'rashaveradi kamina aka. Dokumentim muammosi yo'q, xohlasa o'tkazib olasa, xohlasa laminat qilib beriladi. Oqi 2014. 2014. Buni kraska joylari qanaqa aka? Orqa kirilov. Chap o'ng. O'ng tarafi, o'ng taraf kraskasi bor. Uchinchi paysi. Linonim bo'lgan lekin buni. Linonim bu bitgan. Chexol zavodskoy turibdi. O'zining chexoli. Buni probeg aka? 8,5 ming. 8,5 kam. Betani bor. Probegi? 149 ming. Ha, 149 ming bo'lgan a buniki. Bog'lanib ko'ringlar mana. Ikkita kobalt, oqidan qorasidan akamizdan bog'lanib telefon qilib bemalol gaplashib olaverasizlar. Barter nasiyalar bo'ladimi aka? Nasiya bo'lmaydi, barter. Barter bo'ladi. Barter gaplashiladi. 8 pasta bitadimi oqa aka? Tepasida ekan. Ikkovi ham tepasida. Mana ikkovi ham 8 tepasida. Har xil rangdagisini ko'rsatib o'tinglar kobaltlarni. Mana sizlarga qaysisi ma'qul kelsa, qaysisi yoqsa bemalol sotib olaverasizlar telefon qilib. Bunisi JSV. 2014 aka? Ha, 3-chi pays. 3-chi paysasi JSV. Gazlari bor, konditsionerlar bor, 1.5 motor, ABS, gidravlik hammasi bor. Kamchilik yo'q-da xolasa. Qancha yurdi aka? Probek? Probek 180. 180 ming probek.
16 diska balon. 50 diska. 205 li, 60 16 li, shiroki katta. Tishlari o'rtacha. Salonimiz mana uchinchi paysi. Sidina holati yaxshi chexollari. O'rtacha turibdi. Linoning polichasi mana. Gaz emulator bu joyda. Mana bagajni ko'raylikchi. Gazini ko'rsatib o'tsak, mana 90 tali. Zapaskamiz bor zapaska mana. Zapaska bor. Zapaskamiz kerakli narsa. Xo'p. 100 ming oshiq yurgan 2014 3-chi paysi narxi qanday? 8200 ozgina ekanmi? 8200 kam bor. Ozgina ekanmi? 8 pastda bitadi aka? Yo'q. Bitmaydimi? 8. 8 pastda bitsin so'rashganlar bor aka ko'p. Yo'q, 8 bo'ladigan. 8000 bo'ladigan. Bor. 8000 bo'ladigan. Nasiya barterlar? Yo'q, barter bor. Barter bor. Qanaqa mashinalarga? Kobold, Devo bo'yicha bu mana. Bo'ldi, bog'lanib ko'ringlar, barter bor. Barter so'rashgan bunachilarimiz qiziqib ko'rasizlar. Gentra so'rashgan, Gentra kutishgan bunachilarimiz ham bor edi, Andijon avtomashina bozorida. Minishga tayyor Gentra, namoratlar qilib qo'yilgan, salonni ham ko'rsatib o'tamiz. 2014 to'g'a? 2014, 1.5 motor, konsener, gidravlikasi. Obesi yo'q. 1 euro. 1 euro avtomat. Yazlashgan, yazlari bilan tayyor. Kraska joylari bormi? Mashinada petnosi bor. Mashinada petnosi. Ha, mashinada o'zida petnosi. Ozgina bilinib turar ekan mana. Sal bilinib. Balonlar yaxshi, o'rtacha. Lyuk qo'yilgan. Lyuklar qo'yib qo'yilgan. Aytib o'tganimizdek, 1 euro avtomat. Chexollar ham yangi to'qilibdi. Linonim chexol yangi bo'lgan. Yangi turibdi linonim. 87 ming probek. Media tizim o'ziniki, zavodskoy. Zavodskoy media tizimda. Mana gazi. Zapaska ham yangi ekan. Zapaska tushmayapti, yangi ekan. Minishga tayyor deb xolasa. Chiqimi yo'q. Chiqimlari yo'q. Xo'p, narxi? Nech pul endi? 10 ming. Kami bor. Yo'li bilan qilib berasiz. Kelishamiz. 9.5 pastroqda bitib qoladi. Yaqinroqda sezib olasiz. Yaqinroq qilib aytsak, hali hisob-kitobingizga kelishib olishingizga osonroq bo'ladi. Sezib olasizmi? Bo'ldi. 9.5 atrofida deb qo'yaraymi? Ha? Atrofida deb qo'yaray. 9.5 atrofi kelishlar. Faqat chap krilodagi ozgina petnochasi bor xolos. Jitcha mancha. Ozgina. Polichi xollar bitgan, balonlar yaxshi. Salonni ko'rsatib o'tdik. Navbatdagi Gentra'ni ko'rib o'taylik. Bunisi ham ajoyib chiroyli. Mokri asfalt. Yili necha dedingiz? 2016. 1 euro mexanika bu. 1 euro mexanik. Konsener bor, gazlashgan, gidravlika. Probegi? 65 ming probegida. Kraska joylari? Yo'q, orqa petno zavodskoy. Orqa tarafda qanotdan kiriladi. Orqa kiriladi. Uni ham bir ko'rsatib o'taylikmi qaytalik. Shkrilay zavodskoy petno. A, zavodskoy petno o'zida. Boshqa joyi toza. Toza xudo xolasa. Urilgan joylari boshqalari yo'q. Kaltaklari yo'q. Sizlar navrot. Navrotlari bor. Aha. Malibu, Scorch richagi, Pioneer mikrofon, disklikdan. Eshiklar qo'yilgan, sidinalar qo'yilgan. Xo'p, dokumentlarda muammosi yo'q. Yo'q. Polichi qoplamada. 65 ming probega. 65 ming probegida. Xo'p, Agnus Vitul. Karatlar mana 100 tali metan. Zapaska yaxshi holatda ekan-a? Yaxshi holatda zapaska dam karat, zapaska. Xo'p, narxi nech bilan? 10.5 kami bor. 10.5 kami bor. Yo'li bilan qilib beriladi. Xudo xolasa. Qancha atrofda bitadi? 10 ga bitadi. 10. Ya, undan ham ozgina tushamiz. Yo'q, bular yana shu. 10 yozamiz, kamini ozgina so'rashadi, o'tib berasiz obunachilarimiz yo'li bilan. Yo'qsiz, yaxshi bo'ladi-da. Ha, bo'l. 10 atrofi deb qo'yaman. 10 atrof deb qo'yaman, bo'ladi. Kelishlar. 10 ga to'g'ri keladi. Barter nasiyasi qanaqa bo'ladi? Qanaqa? Variant. Barter, ha, nasiya so'rashsa variant yoki birorta mashinaga masalan barter so'rashsa.
kelishamiz. Gaplashamiz. Holatiga qarab. Gaplashib olinglar bir qatar. Bo'ldi. Qiziqish kelsa bo'lsa, bemalol bog'lanib ko'ringlar. Gentralar davom etamiz. Gentrani qizil rangdagisi mana, to'q qizil bardoy. 2015 yili. 1 yevro mexanik. Xo'p, gazlar qo'yilgan ekan-a. Reaktor ta'minlaydigan joyi 1 yevro. 1.5 motor, konditsioner, ABS-larga, mana gidravlikasi. Kraska joylarimiz qanaqa endi aka? Toza. Mayda petnochalar bor, ozgina mayda mana tosh tekkan joylar bor. Balki oymoyli topshiramiz. Balonlar o'rtacha. O'rtacha shinalar 205 lik ekan, Cherokee'sidan. 2015, 1 yevro mexanika. Maytafon soniy qo'yishibdi. Salonni holati. Davlat kuchi xol, tayilin onun. Probeg qancha dedingiz aka? 85000. 85000 probeg. 85000 probeg. Qaltaylar bor. Metan ustaligi. Zapaskamiz joy degani, zapaska damkarat, ključ komplektda turibdi. 5 yo'la qaldi. Narx aka? 8700. 8700 kami bor. Kami bor. O'tib beriladi aka. Ha. Qancha atrofda kelishlar aka? 8 teparog'ida kelishadi. 8 teparog'i. 8 pastrog'ida bitmaydimi? Yo'q, yo'q. Atrofida? 8 tepasida. Tepasida. 8200 atrofida deb qo'yamiz bir qator kelishlarni. 8500 deb. 5000 kami bor deb qo'yaman, bo'ldi. 8500 kami bor. Kamini qilib berishadi, gaplashasizlar, xudo xolasa. Beramiz ozgina. Xo'p aka. Dokument tamommasi yo'q. Natasi pulsan orada. Balonlari yaxshi, yumshoq balon. Navbatdagi Gentra'ni ko'rib o'tamiz. Gentra so'rashgan, Gentra kichikroq bilan chalamiz. Navbatdagi ko'rib o'tinglar. 2017 yilda ishlab chiqarilgan 1 yevrosi mexanik. Probegi? 15000 probeg. Salonni ko'rib o'tinglar. Lionun chexol, mana polichasi. Bir mayda bo'lib ishlab turibdi menda. 1 yevro mexanik. 1 yevro mexanik. Xo'p, benzinda gaz qo'yilmagan zavodski holatda turibdi. Gidravlikasi, konditsioner pastda, 1.5 motor. Kraska joylari qanaqa ekan aka? Toza. Petnoy ham tushgan yo'q. Petnoy ham tushgan yo'q. 195 ga 65, 15 lik balon qo'yilgan. Zadda kamerasi bor. Aytib o'tdi, gaz qo'yilmagan benzinda, zapaska yangi. Damkarat, 3 zapaska, hammasi bor bagajda. Hop. Hop, kraska betno yo'q. Toza xudo xolasa. Joyda. Nasib yopishib qolgan ekan-a. Narxi aka? 10500 kami bor. 10 pasta bitadimi aka? Yo'q. 10 teparog'ida. Kelishlari. 10 yarim kami bor, kelishlari aka. Barter nasiyasi qanaqa aka? Naqd, barter nasiya yo'q. Naqd. Gentra davom etamiz, Gentra so'rashgan obunachilarimiz. Harakat qilamiz har xil rangidan, har xil yilligidan ko'rsatib o'tishga. 2015 bunisi. 2015. Benzin degan. Konditsioneri bor. ABS, mana gidravlikasi. 1.5 obyomli motor. Gazda, yo'q, benzinda gaz qo'yilmagan. Mokri asfalt. Balonlar yaxshi. Chexol. Tayilinonim. Mana bari. Video tizim o'ziniki disklik. Salonni holati. Probegi qancha edi aka? 22000. 22000 yurgan. Kraska yo'q dedingiz aka? Kraska betni tushgan joylari yo'q. Zavodski kraskada. Benzinda gaz qo'yilaveradi. Zapaska yangi, damkarat, ključ hammasi bor komplektida. Dokumentlarda muammosi yo'q. Yo'qmi aka? Yo'q, muammosi yo'q. Narxi? Arendagi ikki kilar bo'lsa olamiz, arendagi. Narxi nechmi? 10.5 ming. 10.5 kam bo'ladi. Yo'li bilan qilib berasiz. 10 ni pastlarda bitib qoladimi? Yo'q, 10 ni pastlarda. Pastda bitmaydimi? Yo'q, yo'q. Ovozingiz chiqadi lekin. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashganimiz chiqadi. Iloji yo'q. 10 atrofida. 10. Teparog'ida. Teparog'ida. Bo'ldi. 10.5 kami bor. Bo'ldi, bog'lanish o'radi. Nasiyasi qanaqa aka? Nasiya barteri? Yo'q, nasiyasi yo'q.
Naqd. Naqd.